Albatta, O'zbekistonda ko'p yillar davomida inson huquq masalasini ko'tarib kelgan faolman. Bu yerda o'zbek nemis inson huquq forumi boshlig'i bo'lib ishlayman. Shuning uchun albatta O'zbekistondagi inson huquq masalasini ko'tarilishini xohlardim. Va shu masalada bir nechta bu yerda Germaniyadagi siyosatchilar bilan uchrashdim va endi asosiy gapim mesej edi. Shunaqa bo'ldiki, Mirziyoyev hozir juda katta islohotchi bo'lib ko'rinilyapti, ko'rilyapti. Haqiqatdan O'zbekiston o'zgargan, lekin bu Mirziyoyev haliyam avtoritar lider. O'zbekiston ichida Mirziyoyevni vakolatlarini deylik qandaydir cheklaydigan bir institut yo'q. Parlament yo'q, sud yo'q, boshqa bu juda ham avtoritar o'sha tizimni boshqaryapti. Shuning uchun mana 2 yil bo'ldiki Mirziyoyev prezident bo'lganiga, lekin shu islohotchi Mirziyoyev bitta ham press konferensiya bermagan. Deylik, bitta ham o'sha mustaqil jurnalist savol bera olmagan. Faqatgina shu xalq bilan uchrashib keladi, lekin bu kunga qadar hali tanqidiy savollarni eshitishga o'rganilmagan siyosatchi bo'lib qolyapti. Shuning uchun mana shunaqa xalqaro vizitlar davomida muhim jiddiy masalalar ko'tarilishi lozim. Siz mana shuni so'radim deyapsiz Germaniya hukumatidan. Ular sizga qanday javob berishdi? Ko'taramiz deyishdimi? Endi har xil javoblar oldim. Albatta, hech kim aniq shu masalani ko'taramiz degan va'da bermagan, lekin ham Tashqi ishlar vazirligida, ham kanselariya ofisida aniq gap bo'ldiki, nemis hukumati uchun faqatgina ekonomik strategik savollar emas, balki jamiyatni ochiqligi, matbuot erkinligi, inson huquqlar masalasi ham juda muhim. Chunki agar Germaniya biznesi O'zbekistonga keladigan bo'lsa, deylik mustaqil sud Germaniya biznesi ham juda ham muhim. Yoki korrupsiya masalasi. Qanday qilib Germaniya biznesi korrupsiyaga, agar butun tizim korrupsiyaga asoslangan bo'lsa, qanday qilib ular qutulib qoladi? Masalan, Shvetsiyadagi Telesonera ishi ham hammaga ma'lum, nima bo'lganini. Shuning uchun men umid qilamanki, baribir bu inson huquq va media ochiq erkinlik masalalari ham ko'tariladi. Keyin internet yopiqligini haqida gapirdim va aniq iltimos qildim, Angela Merkel o'sha Mirziyoyevga aytsa, internet ochiqligi faqat ochiqligidan hamma manfaatdor, faqatgina bu faqatgina bizga emas, balki Mirziyoyevga va o'sha davlat organlariga ham muhim, informatsiya ular uchun ham muhim. Vaziyat, bu informatsiya internet ochiqligi, informatsiya qancha kengaysa, bu demak ular ham davlat haqida, odamlar haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'ladi. Bu hamma manfaatdor bundan. Keyin xalqaro va mahalliy inson tashkilotlarini registratsiyasi masalasida gaplashdik, chunki men o'ylaymanki, bu ham eng muhim narsa, mustaqil inson huquq tashkilotlar, bemalol hukumat tashkilotlar bemalol O'zbekistonda ishlasa, ular ko'paysa, bu ham odamlar, xalq uchun manfaatli bo'lardi. Lekin nemislar o'zi xalq sifatida juda bir pragmatik xalq emasmi? Masalan, O'zbekiston bilan aloqalarni oladigan bo'lsak ham
o'sha Andijon voqealaridan keyin O'zbekistonga kiritilgan jazo choralarini bekor qilinishida ham Germaniya katta rol o'ynagan, shunday emasmi? Va Germaniya ko'proq shu aloqalar biznes tomonidan yaxshiroq bo'lishiga va o'zaro munosabatlar, aynan iqtisodiy munosabatlar yaxshilanishiga yon bosib keladi. Shuning uchun qanchalik Germaniya uchun muhim O'zbekistonda masalan qonun ustuvorligi yoki inson huquqlari masalasi? Haqiqatan ham Germaniyani faqat O'zbekistonga doir emas, balki umuman Germaniyaning tashqi siyosati juda ham ehtiyotkor va bu o'sha Germaniyaning tarixi bilan ham bog'liq masala. Hech qachon Germaniya tashqi siyosatda juda aktiv rol bu kunga qadar o'ynamagan, lekin bilasizmi, mana Angela Merkel kansler, Germaniya kansleri, men shunga aminmanki, bu Germaniya boshlig'i uchun inson huquq masalasi, erkinlik masalasi juda ham muhim, juda ham jiddiy masala. Bu faqatgina ya'ni so'zda emas va buni masalan oxirgi deylik Saudiya Arabistoniga nisbatan qilingan choralar masalasida ko'rishimiz mumkin. Va ya'ni albatta qandaydir keskin tanqid Germaniyadan keskin tanqid hech qachon kutib bo'lmaydi. Lekin uchrashuvlarda ta'kidlagan narsa shu bo'ldiki, ya'ni biznes yopiq va korrupsion jamiyatda erkin ishlay olmaydi. Shuning uchun bu masala. Lekin mana siz ishlay olmaydi deyapsiz, nemislar ham shunday deyishyapti, lekin o'tmishda nemis kompaniyalari O'zbekistonda ish olib borishgan va hatto kuyib qolishga ham ulgurishgan. Aytaylik, Ziramax ishini oladigan bo'lsak, Ziramax kompaniyasi O'zbekistonda yirik milliard dollarlik loyihalarni amalga oshirgan va o'shanda Germaniyaning quruvchi kompaniyalari ham ishtirok etishgan va keyinchalik Ziramax'ga sotuvga uchragandan keyin ular o'z xizmatlari uchun pullarini olmaganini aytishyapti. Demak, ularga ham farqi yo'q ekanda nemislarga ham kirib borib ishlayverar ekanda korrupsion sxema bo'lsa ham, shundaymi? Endi har xil nemislar bor. Men o'ylaymanki, nemislar hammasi ham bir xil emas. Albatta, ya'ni biznes masalasiga keladigan bo'lsak, hamma davlatlarda biznes bir xil bo'ladi deb o'ylayman. Germaniya bo'ladimi, Angliya bo'ladimi, biznes faqat pul ishlashni xohlaydi. Ular har davlatga kirib boradi, pul ishlaydi. Albatta, ularning o'zlarini risklari bor, uni sanab chiqishadi. Shuning uchun rostini aytsam, Germaniya biznes, Germaniya investorlar masalasi meni uncha qiziqtirmaydi. Agar ular qanaqadir puldan quyib qolib, O'zbekiston hukumatidan pul ola olmagan bo'lib, qanaqadir bankrot bo'lsa ham, uncha rahmingiz kelmaydi. Ya'ni bu masala meni hech ham qiziqtirmaydi. Ya'ni o'zlari aybdor va ular o'zlari bu ya'ni qarorga kelishgan. Rostini aytsam, biznesdan ko'p narsa oldindan tekshirishmagandir. Balkim, ya'ni bu ularning muammosi. Ya'ni umuman olganda biznesdan ko'p narsa kutib bo'lmaydi. Ya'ni hech qachon axloqiy qandaydir ko'pincha yo'q, ko'pincha ya'ni biznes, ya'ni bu biznes, bu biznes, ya'ni ular pul ishlagisi keladi. Lekin mana shu kompaniyalar hozir O'zbekiston hukumatidan katta pul talab qilyapti. Ba'zi maqolalarda 130 million yevro deyilyapti. Ya'ni biz kuyib qoldik O'zbekistonda, shuning uchun O'zbekiston hukumatı bizga bu pulni bersin deyapti. Mana shu pulni berilishi hozir Mirziyoyev kelishidan oldin hal qilinadi, balki hal qilingan degan ham xabarlar chiqyapti, shundaymi? Ya'ni bu yerdagi elchixona mana shu kompaniyalar bilan, nemis kompaniyalar bilan muzokaralar olib boryapti. Ha, men ya'ni menga ma'lum bo'lishicha Germaniya kompaniyalari O'zbekistondan o'sha kontraktlar bo'yicha to'lovlarni to'lashni bir necha yildan beri talab qilib keladi. Ya'ni munosabatlar yomon, ya'ni O'zbekiston yopiq jamiyat bo'lganda, ya'ni Karimov, o'sha Karimov paytida ham Karimov tomonidan aytilgan gap shunaqa bo'ldiki, ya'ni biz sizlar O'zbekiston hukumatı bilan kontrakt tuzmagansizlar, sizlar Ziramax bilan, ya'ni Shvetsariya kompaniya bilan kontrakt tuzgansizlar, shuning uchun o'sha kompaniya bilan
Yani muzakaralar var ile ve 2009 yılda Gulnara Karimova intervyusunda, Şvetsariya gazetasiga bergan intervyusunda, yani Ziramax'ga hiç qanaqa aloqam yok degan, lekin yani bu aniq, undan keyin yana dokumentlar çıktı, yani Ziramax'ın orqasidan Gulnara Karimova turgan. Shuning uchun yani bu Germaniya biznesi aynan o'sha O'zbek hukumatidan o'sha xarjlarni to'lashni talab qilib kelmoqda. Bu masala yechiladi va balki yechildi deyilyapti. Hozir bu kunga qadar aniq ayta olmayman. Lekin mana o'zi Gulnora Karimovaning pullari deb aytilgan pullar Shvetsariyada 800 million Shvetsariya franki muzlatib qo'yilgan. Va bu kampanyalar avvaliga mana shu pulni bizga bering deb Shvetsariya hukumatiga ham murojaat qilishgan. Mana shu pullarni bizning yo'qotgan pullarimizni shu bilan qoplasangiz bo'ladi deb. O'sha Gulnorani muzlatilgan pullarni Ziramax'niki deb bizga beringlar degan, to'g'rimi? Shunaqa. Sizlar aytgansizlar, Ziramax bu pullarni emas, bu pullar O'zbekistonga berilsin, ya'ni qandaydir fondga. Pulni undirishmoqchi bo'lsa, hukumatdan undirishsin degansizlar, shundaymi? Ha, shunaqa, ya'ni bu masala bu juda jiddiy masala, ya'ni o'zim pozitsiyamni aytishim lozim. Albatta, bu 800 million Shvetsariya franki O'zbekistonga qaytarilishi kerak. Hech qanaqa Ziramax yoki Germaniya biznesi bu pulga aloqasi yo'q. Ular o'zining ishini boshqa, ya'ni o'zining kontraktlarini, o'zining muammosini boshqa yo'l bilan hal qilish kerak. Bu pullar albatta O'zbekiston xalqidan o'g'irlangan korrupsiya sxemalaridan chiqqan pullar. Va hozirgi talabimiz, ya'ni oldin bir necha yil oldin inisiativa bilan chiqqan edik, qanaqadir xalqaro fond tuzilib va bu fond nufuzli xalqaro tashkilotlar nazoratida bo'lib O'zbekistondagi islohotlar uchun sarflansin degan inisiativa bilan chiqqanmiz. Lekin hozir mana O'zbekiston hukumati o'zi asosiy reformator bo'lib chiqyapti. Shuning uchun biz o'ylaymizki, bu pullar O'zbekiston hukumatiga berilishi mumkin, lekin bosqichma-bosqich va aniq faoliyat uchun. Ya'ni aytaylik, aniq bir plan ishlab chiqilsa, har xil sohalarda, deylik, qishloq xo'jalik sohasida yoki sanoat yoki boshqa nazorat qilinsa, ya'ni 1, 2, 3 qaysi masalalar, ya'ni nima qilinishi kerakki, bu sanoat yoki bu qanaqadir nima qilish kerakki, haqiqiy islohot bo'lish uchun va bu islohotlarni bajarish uchun O'zbekiston hukumatiga yordam sifatida pul berish kerak. Deylik, mana agar qishloq xo'jalikda islohotlar o'tkazilsa, bu islohotlar o'tkazish juda qiyin. Boshida, masalan, davlat byudjeti ko'p pul yo'qotishi mumkin. Va bu pul balki yordam bo'lishi mumkin boshida, ya'ni bu islohotlarni anaqa qilish uchun, ya'ni yordam byudjetiga yordam berish uchun. Lekin endi asosiy masala islohotlar haqiqiy bo'lishi kerak va bular ya'ni mamlakatni rivojiga, mamlakatni o'zgartirishiga olib kelishi kerak. Nima uchun siz haqiqiy emas deb o'ylaysiz hozirgilarni? Mana masalan, majburiy mehnat kamaytirildi. Studentlar chiqmaydi, talabalar, byudjet kompaniyalarining ham ishlari chiqmaydi deb qaror qabul qilingan. Shuningdek, O'zbekistonda mana hozir ayniqsa biznes sohasida, moliya sohasida ko'p erkinliklar bo'layapti. Mana shularni hisobga olgan holda baribir siz islohotlarga ishonmaysizmi? Alohida gaplashsak, masalan, aytaylik, paxta sanoatidagi majburiy mehnat masalasi. Chunki bu o'zimning mavzuim, har yili biz monitoring o'tkazamiz va mana yaqinda hisobot chiqaramiz shu haqida. Haqiqatan har yili vaziyat ozgina yaxshilanyapti. Lekin afsuski, bu sistemik muammo, ya'ni aytaylikki, sistemik muammo deganim, ya'ni bu o'sha davlat siyosatining bir qismi. Chunki davlat siyosati o'sha
ommaviy paxtaga mobilizatsiya qilinishiga asosiy rol o'ynaydi. Chunki davlat Toshkentdan regionga, oblastlarga kvota beriladi va hokimlar o'sha kvotani bajarish uchun sentyabr o'rtasidan noyabrlarda odamlarni majburan paxtaga haydaydi. Bu majburiy mehnat, paxtadagi majburiy mehnat masalasi hali ham dolzarb masala bo'lib turibdi va bu sistemik muammoni yechish uchun sistemik islohotlar lozim. Bu degani, demak, kvotalar yo'q qilinishi kerak, fermerlarga huquqlar berish kerak. Agar fermerlar uchun paxta o'stirish daromadli bo'lmasa, demak, ularga boshqa narsani o'stirishni, ya'ni huquq berish kerak. Chunki hozir deylik, fermer, ya'ni yer davlatniki. Fermer, ya'ni yer olish uchun, arendaga yer olish uchun davlatga boradi, hokimiyatga boradi va unga o'sha zakotiyo, ya'ni ular uni paxta o'stirasan deb majburlashib qolishadi. Majburlashadi. Agar bu daromadsiz bo'lsa, demak, uni huquqi bo'lishi kerak, ya'ni buni o'stirmasligi. Yo'q deyishga huquqli bo'lishi kerak. Albatta, ya'ni bu yerda ya'ni normal bozor ekonomikasi, bozor iqtisodiyoti ishlash kerak. Lekin afsuski, bunaqa islohotlarni biz hali ko'rmayapmiz. Sud sistemasi isloq qilish kerak. Chunki bu o'sha davlatni qanday deymiz, o'sha ushlab turadigan eng asosiy bir institutdir. Kim hozirgi kunda kim ayta oladi O'zbekistonda sud sistemi, mustaqil sud tizimi bor deb? Yo'q, albatta hech qanaqa tizim yo'q va o'tgan yili menimcha yanvar oydami sudlar O'zbekiston xalqiga bir murojaat bilan chiqdi. Agar ko'rgan bo'lsangiz, juda kulgili murojaat, ya'ni biz endi va'da qilamizki, endi haqqoniy, o'sha haqiqiy qasamyot ichish. Qasamyotga o'xshagan narsa, ya'ni shu paytgacha demak, oldin yomon edik, endi hozir juda yaxshi bo'lamiz, bizga ishoninglar degan bir, bilasizmi, bir absolyut, ya'ni nojiddiy-da bu narsa. Bu davlat unaqa islohotlar unaqa qilinmaydi. Ya'ni kadrlar politikasi, ya'ni siyosat o'zgarishi kerak. Ya'ni tubdan haqiqiy islohotlar tez qilinishi kerak, tubdan qilinishi kerak. Afsuski, mana 2 yil o'tdi. Hali ham bu cho'zilyapti. Bir xil narsalar juda tez qilinishi mumkin, lekin ular bo'lmayapti. Va albatta bu bizni ya'ni boshqa dolzarb masala bu internet yopiqligi. Ya'ni o'sha YouTube, Facebook bu juda muhim, juda muhim. Odamlar bir-biri bilan muzokaralar qilib, jiddiy masalalar ko'tariladigan bir qanaqa plashatka edi. Va buni o'sha islohotchi Mirziyoyev tizimida yopib qo'ydi. Buni ham, ya'ni bu buni o'zgartirishni ham ko'p vaqt ketmaydi. Bu albatta siyosiy qaror bo'ldi. Mana biz hozir nemislar mana shu narsalarga e'tibor beradi, deyapmiz. Umuman hukumat yoki investorlar ham, lekin shunga qaramasdan mana biznesni yomon ko'rsangiz ham yana bir biznesdan misol keltiray. O'zaro tovar ayirboshlash 2017 yilda 32% ga oshibdi, keyin 2018 yilning 1-9 oyida yana 16% ga oshibdi. Baribir demak, aloqalar yaxshilanib, tovar ayirboshlash, o'zaro iqtisodiy hamkorliklar rivojlanib boryapti shunga qaramasdan. Endi rivojlanursin, bu ya'ni biznes rivojlansa bu juda yaxshi, ya'ni inson huquq faollari ya'ni qanaqa bo'lsa xalqaro biznes bilan aloqalar o'rnatish va xorijiy biznes O'zbekistonga kelib ishlashga qarshi emas. Men o'ylayman, O'zbekiston qancha ochiq bo'lsa, qancha xorijiy biznes kompaniyalar ko'paysa bu juda yaxshi. Va yana ta'kidlab aytamanki, agar masalan xorijiy biznes risklarini o'sha korrupsiyaga aralashmasa va o'zini deylik mana Germaniya biznesi bu yerda, Germaniya mamlakatida hech qachon korrupsion sxemalarga bormaydi, bormasa kerak, chunki ya'ni chunki qo'rqadi va O'zbekistonda ham xuddi shunaqa o'zini xuddi shunaqa tutsa, butun ya'ni jamiyat o'zgaradi. Bu yaxshi narsa. Ya'ni O'zbekiston qancha ochilsa, biznes uchun ochilsa ham bu juda yaxshi. Lekin shu bilan birga,
qilaman. Chunki men aminmanki, agar siyosiy islohotlar qilinmasa, bu mamlakat uzoqqa bormaydi, ya'ni rivojlanish ya'ni kutilganidek bo'lmaydi, ya'ni